Bugun mana yana bitta obyektivdan sizlarga obzorni boshlaymiz. Katta formatda ko'ringlar. Berayotgan ma'lumotlarimiz manfaatli bo'lsa, sizlarga ozgincha bo'lsa ham yordam bersa, biz xursand bo'lamiz. Assalomu alaykum. Uzbumda joylashgan yangi kvartiraga keldik. Bu yerda bir chekkadan boshlaymiz. Bu oshxonasi. Oshxonadan boshlaymiz. Bu yerda kotelnisi, hozirgi domlarni hammani o'ziniki kotelnisi o'zini ichida bo'ladi. Kotelning ichiga qo'yganmiz. Ko'rsanglar bo'ladi. Fasadlari hammasi krashinli bo'lgan. Искусственный kamin. Ruchkalar skriti qilingan. Endi ichkarida borki bo'lganiga tortmalari hammasi qoshiq vilka qo'yadiganlari bilan. Bu yerda posudmoykasi ham bor. Kichkina posudmoyka qo'yib ketilgan bu yerga. Va kir mashinani ham oshxonaga qo'yib yuborilgan. Bu yerda bo'lsa, hozirgi kun davr talablaridan hamma dizaynerlar siz berayotgan skriti halida. Fasad hammasi 100% krashinli, podsvetkalari bilan, tepada antresolli ikkinchi qavatida alyumin profilli stvorkalarimiz bor. Alyumin profilli stvorkalarimiz bor. Stul bu yoq tomonida tayyor, hozir kelayotgan bambuki apishka qotirib berganmiz. Bambuki apishkani o'zi xunuk bo'lib qolmasin deb oyna bilan birga kombinatsiya qilib qilingan. Bu yerda qilgan ishlarimiz yana MDF eshiklar. Ko'rsanglar bo'ladi hammasini. Magnit zamokda, skriti petlada. Hozir buni tashqari tomondan ko'rsanglar, devor bilan bir xil qilib bo'yaganmiz mana. Yoqib o'tib devor bilan bir xil bo'yab yuborilgan. Bu 100% dizaynerskiy proyekti bo'lgan. Bu dizayner o'zlarining ham bergan kommentariyalari bor. Iloji boricha hozirgi stoperlarni hech kim qotirmayapti. Skriti stoper qo'yilyapti. Kelsa bu yerda stoper kelsa, stoper o'zi ishlaydi eshikni. Bu sanuzil. Sanuzilda hozirgi kunda hamma sanuzilda unitazlar installyatsiyada bo'lyapti. Installyatsiyani ustini yo kafil bilan, keramik kafil bilan, tepasini mebel bilan qilib beryapmiz. Moykalarni ham, podrakvinalarni ham hammasini biz qilib berganmiz. Искусственный kamin bilan bo'yalgan krashinli fasadlar bilan qilib berganmiz bu yerda ham. Bu yog'iga yursa, boyiga bambuki fasaddan o'rslo bilan qo'shib aylantirib apishka qilganmiz. Buni plus tomonlari biz o'zi shipondan ham, LMDFdan ham qilib beramiz. Bunaqa apishka qilinish plus tomonlari malyarkadan yutasizlar. Bu ko'proq yashaydi. Malyarkadan ko'proq xizmat qiladi va baquvvatroq bo'ladi. Hozir keyingi xonada biz o'zimiz qo'yib bergan shipondan ham bor. Birinchidan buni qo'yishingizdan oldin bitta aytadigan narsamiz, uylarni remont qilayotgan bo'lsanglar, qo'yayotganda maslahatlashinglar, dizayner sizga bergan bo'lsa, apishkalar qo'yiladigan bo'lsa, mebelchini chaqirib maslahatlashlardan xoliymiz. Orqasida malyarka qilish kerak emas buni. Birinchidan mahsulotdan yutasizlar, ikkinchidan malyarga pul to'lamaysizlar, uchinchidan bizga ham 3 ta odamni 3 ta rasxod qilmaysizlar deb biz kelamiz. Simon suv ustiga bu yaxshiroq yopishadi kelayam. Chunki shpaglovka emulsiyani ustidan ko'ra bunga yaxshiroq yopishadi. O'zini alyuminlar bilan qo'yib berganmiz. Va emulsiyaga nisbatan bu ko'proq yashaydi. Emulsiyani ko'rsanglar bo'ladi, mana o'tda bu yerda tozalanganning o'zida dog'lar qolishni boshlaydi. Bularda ko'p yashaydi. Bolalaringlar kelib o'ynasa ham, ushlasa ham qirilish jihatlari kamroq bo'ladi. Mana bu yoq tomonda ham shunaqa kirishdan shunaqa apishka qilganmiz. Bu yerda mягкий mebel qo'yib berganmiz. Bu studiyni, bu tvizoni, jurnalniy stolikini yasab berganmiz. Pad tvisi. Bu kvartirani polniy podключ olganmiz o'zi. Bu ikkinchi sanuzil bu. Bu yerda mana ikkinchi installyatsiyamiz bor. Naryoqda keramik granit qilingan edi tagiga. Bu yerda biz polniy krashinli bilan arix aralashtirib kombinatsiya qilib sanuzilli installyatsiyalarni yopib berganmiz. Keyingisi detskiy xonamiz. Bolalar yotoqxonasi. Dars qiladigan zonasi, podsvetkalar bilan hammasi bo'lgan. O'tirganda ko'pincha bu yerga detskiyga podsvetka qo'yayotganimiz, bolalar o'tirib dars qilganda svetdan o'zini soyasi bilan qorong'i qo'yish ehtimoli ko'p-da, qorong'i qilib qo'yadi ham. O'shanga podsvetka qo'yganimiz dars qilayotganda qiynalmaydi. Общийni ham o'chirsa, buni o'zida ham o'tirib dars qilib yoki kompyuter o'ynasa bo'ladi. Har bitta polkalarimizga skriti qilib podsvetka qo'yganmiz. Ikkita bolaga to'g'irlab kravat yasaganmiz.
spinkalari bilan tumbuchkasi bu yerda bitta tumbuchka qo'yilgan, chizilgani uchun naryoqda kirishda xalaqit beradi deb polniy обивкада bo'lgan materiallari. Bolalaringiz bemalol yugursa, o'ynasa, kravatda sakrasa, yiqilsa ham oldimizga yiqilsa, taxtali kravatlar bo'lardi-yu, urilib bu joyimizni ko'kartiradi. Bunda hech qayt ko'karmaydi. Ana himoyalangan deydi, bezapasnik. Bularning shkoplari hammasi skritiv ruchkada berilgan. Buni plyus tomoni o'ynayotganda, bolalar yugurayotganda, bosh qo'yayotganda urilmaydi va chiroyliroq chiqadi. Hozirgi kunda yangicha model qilib chizib berishayotgan hammasi shunaqa bo'ladi. Ichlari tagida yashiklari bor, bilyoga. Korpuslar hammasi LMDFdan, fasadi krashinli bo'lgan. Detskiy shkopimiz 100% krashinlidan bo'lgan. Oxiri ota-onalar kelgan dizaynerlar bilan chizdirganlarning plyusi dizaynerlar har bitta nishani to'g'rilab chizib ketadi. Bu yerga mana shunaqa nisha qolib ketgan bu yerda nishadan foydalanilgan, bu yerga suvenirlar qo'ysa bo'ladigan shkop qilingan. Va oxirgisi ota-onalar yotoqxonasi. Ota-onalar yotoqxonasini qilgan ishlarimizni tvizoni, trumo, buni ustida qoraga, shponga qora sepganmiz. Fasadini LMDFdan qilganmiz va yo'llarni kravat yoni bilan bir xil qilib mягкий обивка bilan qilganmiz. Kravatlarimiz mягкий обивкada, bu yerdan qilgan ishlarimiz mягкий bo'lgan. Bu tabiiy arex shpon bo'lgan. Arex shponni bo'yaganmiz va krashinni MDF qo'yganmiz bu yerda. Buni ham plyuslari kirib bo'lmaydi, keyin chiroyli ko'rinadi. O'zi arex hech qachon o'lmaydi. Bu yildan boshlab yana shpon qaytib modaga qaytib kelyapti. Chunki bu tabiiy narsa, tabiiylikdan insonlar o'zi har doim o'z tabiiy narsani ko'rsa, yog'ochni ko'rsa issuvlikda bu. Ko'rasizlar, devorlarga qarasanglar sovuq rangda. Tashqariga qotirgan apshipkalarimiz, bu apshipkalarga qarasanglar o'zi arex issuvlik beradi. Fon va ota-onalar shkofi podsetkalar bilan bo'lgan, alyumin opravada ichlari ko'rinib turadigan bo'lgan. Buni ichi ko'rinib turishi plyus va minuslari bor. Plyuslari ichi hamma narsangiz qayerda nimangiz turganini ochayotganingizda bilasiz. Minusi yaxshi yig'ilmagan bo'lsa, dangasaroq bo'lsanglar bor ko'rinib turadi. Tagida bilyo uchun tortmalari, tumbuchkalari, podsetkalari bilan oynalar qo'yib, kombinatsiya qilib ishlab berganmiz. Bu obyektimizni bitgan sroki 27 kundan 33 kungacha, 35 kungacha srok olamiz. Biz 25 kundan 35 kungacha srok olamiz. Bu 30 kunlar atrofida, 1 oy atrofida bitdi. Bu yerga qilgan narsalarimizni ko'rsatdi. MDF eshiklar qilganmiz. Hammasini podключ 100% bitirib berganmiz. Bu yerda narxi $18,000 ga bitgan bu kvartiramiz. Bu ham o'zlar bilan ishlaydigan akalar, bizda o'z qildirganlar qaytadan qaytib kelib qildirishadi. Bilishadi sifatimiz qanaqaligini, ko'ringlar, sifatimizga baho beringlar. Srokimizni ham, narximizni ham aytib ketyapmiz. Hammasini bemalol ko'rib, xizmatimiz yoqsa qilib sizlar bilan ishlashdan xursand bo'lamiz. Afzal Group hamisha siz uchun mebel emas, qulaylik yaratib beradi. Sizni vaqtingizdan va ortiqcha rasxodlardan asraydi.